Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Bugun Ilhom aka taklif qildi. Ilhom aka boshida kelganlarida holatlari bunaqa yaxshi emasdi. Hozir o'z og'izlaridan eshitasiz. Ilhom aka aytib bersangiz, qanaqa vazlardan ishdingiz, qancha ishdingiz, qanaqa kasallik bordi sizda? Assalomu alaykum. Menda ko'proq boshida o'zi aslida boshini aytadigan bo'lsam, men misol uchun oshqozon ichak kasalliklaridan boshlanganman. Undan lichenniya olib turib, o'sha antibiotiklar hisobiga, bilmadim, ko'p narsani hisobiga, o'sha vaqtida ovqatlanmaslik hisobiga oshqozon buzilib, lichenniya olib, oshqozonni o'rniga menda ko'proq suyak bo'lgan kasalliklar rivojlanib ketgan. Ya'ni betga kelgan paytimda birinchi bo'lib o'sha perfekt vitality hamda smart ichganman, o'sha boshda perfekt vitality hamda smart. O'sha 7.5 oy ichdim bu. O'sha perfektani boshida ertalab ichardim. 2 gramdan 2 gram perfekt, 2 gram vitality, ya'ni o'sha orasini 10-15 minut qilib. I kechki payt smart ichardim. Bu tugagandan keyin smartni polni o'sha oxirgacha 7.5 oyda oxirgacha ichdim. Bilmayman, hozir hisoblab ko'rmaganman, nechta ichganimni. Orada lekin bundan oylavi ichganman. Allos bilan preparatini, ya'ni o'sha 5 litrli suvga sepib turib, suvni o'rnigan ichurardi. Bundan tashqari o'sha ba'zanlarda misol uchun suvga qo'shib ichiladigan paytda ham xuddi mana shu Allos springdagi suvni ham qo'shib, bundan qo'shib turib ichib yuraverardim. 2 gramdan 2 marhal ichganman. Degan bo'lsa, misol uchun mana o'zimda 100 gram oshiq vest bo'lgan. Ancha vest tashlaganman, 100 gramdan ancha vest kamroq tashlab olganman. O'shani hisobiga bu narsani qo'zg'adi, o'sha 2 mahalni 1 mahalga tushiramiz deb aytgan paytda mana bir 3 mahal, 4 mahal, 5 mahalga ichib ko'targanman. O'sha suyak bo'lgan kasalliklar hozirgi paytda meni bezovta qilmaydi. O'sha allergik kasalliklarim bordi, ular ham yo'q, xudoga shukr. Avvalasi Alloh taolo hamma narsaga ular bir sababchi narsa. Shu 7.5 oy davomida ichganman, hammasi yaxshi, xudoga shukr. Rahmat kattakon. Rahmat. Ilhom aka, mana bitta savol, siz balzamlarni qayerdan ichdingiz? Bu balzamni men ishxonamda ancha yillar beri assalomu alaykum beradigan aka xonim bordi, ularni ancha mazasi yo'q edi. Men boshida bu balzamlarni eshitdim, ko'rmaganman-u, og'zaki u odam menga yetib berganda o'zgarish bo'layotganini, bo'lganini men aytganman, bari meditsina xodimlari bilan bari maslahatlashing, o'zingizga qarab. Bari nima deydi, u odam doimiy holatda surunkali kasalligini ko'rsatdi, maniki o'sha markalarimga anaqa oshiq edi. Bitta ko'rishgan inson edi. O'shanda aytganmiz, bari maslahatlashish kerak, bilib bilmasa har xil narsani ichish kerak emas. Xayolimda endi bari biologik aktiv dabavkalar kelgan. Endi dabavkalar ham bilasiz, yaxshi, ya'ni yomon emas, biologik aktiv dabavkalar ham odamga juda ham foydasi bo'lyapti, lekin nojo'ya ta'sirlari bor. Lekin bu preparatlarni men biron marta men o'zim ham nechta odamga aytgan bo'lsam, oling, iching, iste'mol qiling deb, nojo'ya ta'siri bo'lmagan bu narsalar. Misol uchun men faqat suyak bo'lgan kasalliklar bo'yicha ichgan bo'lsam, mana undan tashqari allergiya bo'lgan, allergiyalarim ham hozir yo'q, xudoga shukr, normalni. Undan tashqari yujoga bo'lardi menda, oshqozonda betartib ovqatlanganim uchun hozir yaxshi. Yujoga degan narsani boshqa 2 yildan beri umuman bilmayman, 2.5 yil bo'lib qoldi boshqa. Nima deydi? Hozir mana xudoga shukr, biror marta mana balisaga borganimda mana ba'zan mana ichganimdan beri avvalasi Alloh. Yaxshi, hammasi. Global Trend kompaniyasiga nima deydi? Rahmat deyman. Yana Global Trend kompaniyasiga taklif qilib, shu balzamlarni bizaga taklif qilgan insonlarga ham rahmat. Har doim sog' bo'lishsin, salomat bo'lishsin. Nima deymiz? Balzamlar ichinglar, sog'ayinglar. Rahmat, Ilhom aka, vaqtingizni ajratib kelganingiz uchun rahmat kattakon.